Eriz nimaga sizga kelganda pul bermaydi, pul qizg'anadi-da, lekin akukasiga yoki opa-singlisiga qattan bo'lsa ham topib beradi. Sabab nimada? Sababi shundaki, biz har doim erkak uchun qulay bo'lishga harakat qilamiz. Uni avaylash orqali o'zimizni, mehrimizni his qildirishga. Ya'ni avaylash bu yaxshi ko'rishimiz belgisi deb o'ylaymiz. Tashqaridan bu juda ham yaxshi ko'rinadi-da. Молодец, зор аял, ирини бирни икки қиватти. А, яхши аял дебди, лекин ташқаридан бу зор кўрингани билан уни берадиган ҳисси бошқача. Кўзимизга кўринган ҳамма нарса ҳам ҳақиқат бўлавермайди-да. Баъзи ҳақиқатлар биз ишонганимиздагини кўриниши бошлайди. Ташқаридан бу жуда ҳам зор кўрингани билан, лекин эркакка берадиган энергияси бошқача. Erkek bu munosabatdan ishonchsizlik his qiladi. Lekin aka-ukasi, yoki opa-singlisi o'zini mas'uliyatini bera oladi-da eriga, ya'ni ukasiga. Avaylamaydi-da, ya'ni ishonchda. Avaylamaslik bu yomon degani emas, aslida bu avaylamaslikning ortida juda katta ishonch turadi. Ya'ni ishonch bilan menga bera oladi, yana topa oladi deb o'ylaydi. Erkakka biz beradigan bunaqa avaylashdan ko'ra ishonch juda muhim narsa. Eringiz sizga qancha pul berishiga qarab, siz gormoniyangizni his qilishingiz mumkin. Chunki siz eringizga shunaqa ishonch berayotganingiz uchun ham erkak sizga pul beradi-da. Erkak kimdan bu ishonchni olsa, o'sha odamga beradi pulni. Lyubovnitsasidan oladigan bo'lsa, lyubovnitsasiga beradi. Agar onasidan oladigan bo'lsa, juda ko'p pulini onasiga beradi. Yoki akasidan olsa, bu ishonch akasiga beradi. Ukasidan olsa, ukasiga, singlisidan olsa, singlisiga. Ya'ni kimdan olsa, o'sha odamga beradi pulni. Biz ko'pincha shu avaylash orqali o'zimizni, mehrimizni bildiryapmiz deb o'ylaymiz, lekin aslida biz xato qilayotgan bo'lamiz. Ya'ni ishonchimizni bermaymiz-da. Bizga erkakka bu narsadan ko'ra biz beradigan ishonch muhim. Bu ishonchni, bu energiyani erkak ayoldan qabul qilganda, pul topishga imkoniyat ochilishi, harakat qilishi va pul topishga kuch kelishi boshlaydi. Yo'q joydan ham topishga harakat qiladi-da. Shuni tushunishingiz kerakki, ko'p ayollar aytadi, "Erim menga kelganda pul bermaydi." Lekin mana pulim ham kerak bo'lsa, aka-ukasi zarqib qolsa, beradi. Sen chidab tur, sen unday qilib tur, sen bunday qilib tur deydi-da, beradi, lekin menga kelganda menga top bermaydi deydi. Yoki boshqadan qarz olib bo'lsa ham beradi. Va ko'pincha men gapirishim bilgani uchun menga yetmaydi deydi. Baribir ularda ishonch bor, akam baribir degandek. Chunki yoshligida baribir bu sani oking, bu sani uking degandek qanaqadir bir-biriga bir-birini mas'uliyatini yuklaganda baribir bu qaysidir qanaqa ma'noda? Yaxshi ma'noda. Aslida yaxshi yoki yomon degan narsa yo'q. Aynan shu sababdan ular bir-biriga berishga harakat qiladi-da. Chunki ulardan oladigan ishonch boshqa. Siz aytasiz, men avaylasam no boshqalar ishini qilib yuribdi. Chunki ulardan boshqacha ishonch oladi-da. Agar siz ham erizi avaylab, ya'ni unga qulay bo'lishga harakat qilib emas, unga ishonishni o'rgansangiz, eriz pul taraflama juda ochilishi va munosabatlar ham juda yaxshi bo'lishi boshlaydi. Ko'pincha erkak kishi ayol kishidan yotoqdan, jinsiy munosabatdan ham ko'ra mana shu ishonchni xohlaydi. Erkak kishi unga ishonadigan ayolni yo'qotishdan juda ham qo'rqadi-da. Bunaqa ayolni qo'yib yuborgisi kelmaydi. Bunday ayolni yo'qotishdan qo'rqadi har doim. Agar bu ishonchni lyubovnitsadan oladigan bo'lsa, juda ko'p pulini lyubovnitsaga sarflaydi va evaziga yana o'shanga yarasha ishonch olaveradi-da. Siz beradigan avaylashdan, qulay bo'lishdan ko'ra unga beradigan ishonchingiz muhim va mana shu ishonch erkak kishini o'stiradi. Rivojlantiradi va munosabatlaringizni ham rivojlantiradi. Haqiqiy garmoniyani, haqiqiy orgazmni aslida erkak kishi ishonchda his qiladi.
Siz unga ishonganingizda, ichki ishonganingizda. Sizni tashqaridan avaylashingiz aslida umuman boshqa narsa beradi-da erkakka. Umuman erkakdan pul olishi, o'ziga yarasha yo'llari bor, ya'ni to'siqlari bor. Sizni bloklab turgan, men nima uchun aynan programmalar va ustanovkalar deb aytdim? Sababi bizda shunaqa programmalar bor-da. Biz o'zimizning munosabatimizni shunaqa munosabatda ko'rsatamiz. Avaylash orqali mehrimizni beramiz, lekin hatto bolaga ham avaylashdan ko'ra unga beriladigan ishonch muhim rol o'ynaydi. Bu ishonchni farzandam, erkagim har doim ko'chaga chiqib moddiylashtirib keladi. Shu uchun siz eringizga ishonishingiz o'zingizning mas'uliyatingizni ham kamaytiradi. Va eringizni ham pulga ochadi, rivojlantiradi va bu narsa munosabatdagi juda ham ko'p muammoni hal qilib beradi. Aslida erkak sizdan ko'p ayb qidirayotganda, siz bilan ko'p urushayotganda, sizdan ishonch so'rayotgan bo'ladi-da. Ongsiz ravishda aslida bu sizga signal-da, menga ishon degan. Shu uchun ham biz bu pul kursida nafaqat bu nima deydi? Pul. Pul degani bilan, lekin aynan mana shunaqa ochilishlar orqali pul ochiladi. Ya'ni siz o'zingiz orqali butun oilangizni ochasiz-da.